Qara, oramizda hali uncha yaxshi tanimagan, bilmagan, hali sevishga успеть qilmagan yigit uchun o'zini o'ldirib yuboradigan qizlar borda, qara. Yo'q, san qanday kechagina tanishgan yigiting uchun "Sizni sevaman, isbotlamoqchiman, hozir o'laman, siz tomosha qilib turing" deb qiyoq etib o'zini o'ldirgan. Yana uyam yetmaganida, yo o'lishga tayyor ekansan. Qara, o'zingni o'ldirmoqchi bo'lgan ekansan. Soch, yog', полный hammasini orqaga taromatga yig'ib olganlar, qara. Oybarchin. Ko'ynaklar tillaga badan tillab ketgan, yer chopib kelgan. "Hozir o'zim o'ldiraman, sizga ko'rsataman man" deganni qara. Kiyimlar g'ijim, terlab yopishib ketdi. Bir payt yo'q. Man sizga nisbatan hech qanaqa da'vogarligim yo'q. Просто man sizga o'zimni sevgimni isbotlamoqchiman. Dorini oldilar opasi. Dorilarni olib, to'rtta, beshta diazalinni olib, siz hozir tomosha qiling, shunda og'ziga.